Doktor, nega kesirdan keyin sut kelish qiyin bo'ladi? Ma'lumki, organizmning boshqaruvi bosh miya tarafidan olib boriladi. O'sha menstruatsiyani ham, ya'ni hayzni boshqaruvi ham, sutni kelish ham, boshqasi ham hammasi bosh miya tarafidan olib boriladi. Bosh miyadagi gipotalamus degan joydan boshlanadi eng birinchi. Va bu gipotalamusni boshqarib turadigan narsa bu bosh miyaning postloq qismi hisoblanadi. Ya'ni uni ham tepasida boshqaruvchisi bor. Bu postloq qism tashqi tarafdagi informatsiyalarni qabul qilishga ixtisoslashgan. Kesir kesishda ham ayolda kuchli stres bo'ladi. Oldinda turgan operatsiya, tug'ruq, bolani bo'lish, bularning hammasi ayol uchun kuchli stres hisoblanadi va bunday kuchli stres bo'lgandan keyin ayolning bosh miyasining postloq qismi asosiy e'tiborni o'sha stressga qaratib qoladi va o'zining ostida turgan gipotalamus, uning ostida turgan gipofiz bularni boshqarishga azgina chalg'ib qoladi. Natijada mana shunday holatlar yuzaga kelib qoladi. Bu misol uchun kuchli stressni boshdan o'tkazgan ayollarning hayz buzilishi ham mana shunaqa mexanizm asosida olib boriladi va xuddi shunday kesirdan keyingi sut kelishini qiyinligi ham. Albatta, kesir kesishdan keyin sut kelish qiyin bo'ladigan bo'lsa, birinchi o'rinda boshni tinchlantirish kerak, ikkinchi o'rinda emizdirish kerak bolani. Bolani qancha ko'p emizdiriladigan bo'lsa, bosh miyaga signal boradi, sut kerak deb. Va sekin-sekin hamma narsa joy-joyiga tushib, sut bezini stimullovchi gormonni ko'proq ishlab chiqarish harakatini qilishni boshlaydi bosh miya ham. Shu amallarni bajarib turib, ya'ni bolani ko'proq emizdirib, hamda o'zingizni tinchlantirish orqali sutingizni tez orada me'yoriga keltirib olsangiz bo'ladi.